Salam dostlar barchaga. Bugungi darsimizda biz Node.js va Express.js yordamida qanday qilib fayl upload qilishni birgalikda batafsil ko'rib chiqamiz. Bo'lmasa, darsni boshlasak, birinchi o'rinda xuddi shu yerda new folder ochib olaman, upload degan. Endi buni terminalda ochib olishimiz kerak. VS Code ishlataman, shuning uchun VS Code'da ochib oldim buni. Hop, endi birinchi navbatda server.js degan fayl ochamiz va undan keyin albatta node muhitimiz ishga tushish uchun package.json o'rnata olishimiz kerak. Bu uchun npm init dash dash es buyrug'ini beraman. Mana ko'rishimiz mumkin, menga package.json olib kelib berdi. Bu o'zimiz qilayotgan loyihamiz haqida ma'lumot berib turar ekan. Endi kerakli kutubxonalarni olib kelib olishim kerak. Bu uchun bizga Express kerak bo'ladi o'zimizni serverimizni ko'tarishimiz uchun. Ya'ni biz Express.js'da o'zimizni serverimizni ko'tarar ekanmiz. Undan tashqari biz fayllarni upload qilishimiz uchun npm malter degan package bor. Va bugun shu bilan ishlashni ko'rib chiqamiz. Bo'lmasa kerakli kutubxonalarni o'rnatib olsak, npm install express deyman va malter deyman. Albatta sizda internet bo'lishi kerak ushbu kutubxona o'rnatilish uchun. Endi undan keyin mana o'rnatilib bo'lindi. Ko'rishimiz mumkin. Buni qaydan bilamiz? Shunchaki package.json ga kirsak, dependence obyektni ichida Express'ni 4.18 birinchi versiyasi, malterni oxirgi versiyasini olib kelganini ko'rishimiz mumkin ekan. Endi serverimiz muntazam ravishda ishlab turishi uchun bizga npm install minus dev dependence nodemon degan package bor, uni o'rnata olar ekanmiz. Xo'p, nodemon ham o'rnatildi. Clear qilaman. Yana package.json ga kirsam, bu yerda ko'rishim mumkin. Dev dependence'da nodemon turibdi ekan. Va bu yerni ham o'zgartirib qo'yamiz. Development muhit uchun nima deyman? Nodemonning ichidagi server deb qo'yaman. Bo'ldi. Endi o'zimizning serverimizni ko'tara olishimiz kerak. Bu uchun nima qilaman? Konstanta express require deyman. Require expressni olib kelamiz. Endi konstanta app barobar express deyman. Express funksiya bo'lgani uchun. Endi npm install.env'ni ham olib kelishim kerak. O'zimizni bu yerda o'zgaruvchilarimiz turadi, ya'ni .env faylda. Endi bu yerdan .env fayl ochaman va bu yerga port barobar 3000-inchi portda ishga tushsin deyman. Endi .env ni olib kelish uchun require .env uni config degan metodi bor. Uni chaqira olamiz. Config deyman. Endi konstanta serverimiz qaysi portda ishga tushsin desak, process env va uning ichidan port kelar ekan. Console.log portni chiqarib ko'ramiz. Bizga 3000-inchi port kelishi kerak. Endi node ichidagi server deb ishga tushirsam, mana 3000-inchi port bizga keldi. Hop. App.listen port deyman va callback funksiyada portni ishga tushishini bilishimiz uchun console.logga chiqarib qo'yaman. Server is running on va portni chaqirib qo'yamiz. Endi bitta get so'rovini amalga oshirib ko'ramiz. App.get deyman. Qayerga request yuborsin? /ga home'ga yuborsa, requestdan response keladi bu yerdan callback'da. Va response'ga send deyman. Shunchaki home page deb yuboramiz ishlash uchun. Endi npm run dev qilib ishlatib ko'rsam, mana serverimiz 3000-inchi portda ishga tushdi. Endi browserga o'taman va local host deyman. Host 3000-inchi portni chaqiraman. Mana home page bizga keldi. Ko'rishimiz mumkin. Ya'ni biz Express.js da server ko'tardik va u ishlayapti. Ko'rishimiz mumkin. Shu joyda videoga qarayman. Video ham yozyapti ekan. Endi
Biz Node.js'da fayl upload qilishimiz uchun Malta degan pakejni aytib o'tdim. Bu bilan tanishib o'tishimiz mumkin. Haftalik yuklanishlar sonini ko'rsatgan 3591874 tane tashkil qilar ekan. Bor yo'g'i size 27.6 kilobayt ekan. Ko'rishimiz mumkin. Bu yerda Malta haqida ma'lumotlar berib o'tgan. Qanaqa qilib ishlatilishi kerakligini. Va undan tashqari yuqoriga chiqamiz va bu yerda uning GitHub sahifasi ham bor ekan. To'liqroq va tafsilroq ma'lumot olish uchun. Anchagina popular package hisoblanadi bu ham upload qilish uchun fayllarni. Bo'lmasa bugun ushbu malter bilan tanishib chiqar ekanmiz. Bu uchun nima qilaman? Dokumentatsiya tusim npm install save malter degan. Hop. Undan oldin nimani ko'ramiz? Constantda express chaqirgan malterni ham olib kelishimiz kerak ekan. Constantda malter deyman. Barobar require nima deyman? Malter deb chaqiraman. Hop, endi nastroyka qilishimiz kerak. Bu yerda constant upload malterni destination berib, uploadga to'g'ridan-to'g'ri upload degan papka ochib, shu yerga rasmlarni download qilsak bo'lar ekan. Ya'ni shu yerga yuklasak bo'ladi serverimizni o'ziga papka ochib. Va pastroqqa tushsam, bu yerda frontdan turib qanaqa qilish kerakligini ko'rsatgan, formada qanday bo'lish kerakligini. Hop, bu yerda file information field name, original name, encoding MIME type, size, destination, file name shuna, ya'ni o'sha fayl haqida bir qancha ma'lumotlarga ega bo'lishimiz mumkin. Buni hozir dars davomida ko'rib o'tamiz. Pastroqqa tushsam, bitta faylni upload qilishimiz mumkin yoki array ichida maksimum 3 ta yoki 4 ta undan ko'proq faylni ham upload qilishimiz mumkin ekan. Mana bu yerda ko'rsatilgan bular haqida to'xtalib o'tamiz. Endi biz ham the disk storage engine gives you full control on storing files to disk deyapti. Hop, biz ham storage ochib olamiz bo'lsa nima bo'ladi? Pastroqdan o'taman. Hop. Constant storage deyman. Storage deyman barobar malterdan disk storage degan o'zini metodi bor. Nimalarni qabul qilar ekan bu? Bu yerda ko'rishimiz mumkin. Birinchi navbatda destination, ya'ni qayerga upload qilish kerakligini. Destination deb yozaman. Xo'p, bu ham ko'rsak, aslida bitta callback function ekan, chaqirib qo'yamiz. Bu yerda nimalar keladi? Request, file va callback kelar ekan. Endi qarasak, birinchi o'rinda callbackni birinchi parametrga null beramiz. Callbackni birinchi parametrga nullni berar ekanmiz. Keyin qayerga upload qilishni, ya'ni bitta fayl ochamiz. Fayl deyman, bitta folder uploads degan uploads va o'sha yerga masalan men birorta bir rasmni frontdan berib yubormoqchi bo'lsam, qayerga uni saqlab olishim kerak? Uploads degan o'zimning serverimdan bitta papka ochdim serverdan va shu joyga uploadsni yozib qo'yishim kerak. Bo'ldi. Endi bu yerda yozdik, keyin file name bor ekan. Undan keyin destination dan keyin file name bor va bu ham callback funksiya bo'ladi, request nima bo'ladi keyin? Xuddi yuqoridagi fayl keladi undan keyin. Hop, fayl va yana callback. Endi bunda nimalar bo'ladi desak, bu qarasak Unix suffix, ya'ni o'sha faylni download qilayotganda unga unikalni nom berishimiz kerak o'zimiz. O'zini nom bilan saqlanib qilsak ham bo'ladi, lekin masalan saytga bir xil ikkita rasm kelib qolishi mumkin bir xil nomda. Shuning uchun o'zingiz unikalni nom bersangiz yaxshiroq deb o'ylayman. Constant unique name deyman barobar. Nimalar bo'lar ekan qaraymiz. Hop, datdan nonni olyapti. Bu albatta datdan nonni olsak bizga unikalni raqam qaytarib beradi soniya millisekundlargacha. Endi hop, biz ham datdan now degan metodini chaqiramiz va shuni toStringga o'girib qo'ysak ham yaxshi bo'ladi. Endi hop, plusdan yangi o'sha yuklaganda nom beramiz. Faylni ichidan original name degan o'zini nomi bor. Ya'ni fayl o'zini nomini shuni date nomga qo'shib qo'yamiz. Unique name hosil qildik.
Endi. Callback'da null nima qilyapti? Pastda callback birinchi parametrga null beryapti. Keyin esa bu yerda ko'rishimiz mumkin, faylning ichida field name bor, buni ko'rib o'tamiz yana. Hozir faylning ichida field name va shunga unique name ni qo'shib qo'yamiz. Ya'ni bunu berib yuborganimiz sababi bu ham endi bu yerda ketadi. Har birta rasmga unikalni nom berib ketamiz xuddi shu yerda. Bo'ldi. Endi hop konstanta upload qilamiz endi. Pastda yozilgan ekan. Konstanta upload deyman. Barobar multiple deyman. Storage'ga o'zimizni yuqorida yozgan storage'ni berib yuboramiz. Bo'ldi. Endi nima qilamiz? Biz ya'ni nastroyka qilib bo'ldik. Ko'rishimiz mumkin. Endi appga ketmas, endi bitta post metodi yozamiz. Ya'ni hozir ushbu darsimizda qanaqa qilib bitta rasm upload qilishni yoki bir nechta rasm upload qilishni birgalikda batafsil ko'rib chiqamiz. Hop. Endi hop. Mana bu yerdan serverni sal pastga tushirib qo'yamiz. Nastroyka bo'ldi, ko'rishimiz mumkin. Endi appga app.postro ni amalga oshiraman. Qayerga bo'ladi? Birinchi bitta rasm upload qilishni ko'rib chiqamiz. Single deyman va o'rtada middleware bo'ladi. Nima deyman? Upload ichida single metodi bor. Bunga image ni berib ketaman. Nima uchun image yozganimni hozir tushuntirib o'taman va bu yerdan request bilan response keladi va keyin nima bo'ladi? Shu yerda console.log request yuborganda ichidagi faylni chaqirib qo'yamiz va aylanib qolmasligi uchun responsega send deyman. Successfully uploaded degan yozuvni berib yuboramiz. Mayli. Endi ishlatib ko'rsak, test qilish uchun albatta postman foydalanamiz. Postman. Hop. Single'ga murojaat qilganda root'ga postman ishga tushsa mana hop new http request mana endi shu yerda biz o'zimizni so'rovlarimizni olishimiz mumkin. Ya'ni endpointlarni. Hop. Birinchi getter'ni ishlatib ko'ramiz. Ha, albatta bo'lsa bitta narsa esdan chiqmasin. Middleware'larni ham o'rnatib qo'yishimiz kerak. Qayerdan? Farqi yo'q. Mana bu yerdan. Middleware. App.use deyman. Express.json deyman. Ya'ni bu JSON'da ma'lumotlarni almashimiz uchun ushbu middleware kerak. App.use va yana express URL encoded extended false deb qo'yaman. Endi hop, rekni ichidan faylni chiqarib ko'ramiz. Birinchi navbatda getter'ni amalga oshirib ko'ramiz. Bu yerda body'ga o'taman, postman'ni arrow'ga o'taman. Text emas, endi bu JSON formatda bo'ladi. JSON qilib o'zgartirib qo'yamiz. Endi request yuborsam, mana home page degan yozuv bizga keldi. Ko'rishimiz mumkin. Ya'ni to'g'ri ishlayapti hammasi. Endi post metodi bilan rasm upload qilishni ko'ramiz. Mana do'stlar, men bu yerda yozganman. Storage'da qayerga upload qilishligini mana upload degan papka ochib qo'yganmiz. Endi postmanda post metodini amalga oshirib ko'ramiz. App post single uploaded. Mana bu yerda image yozgan sababim, agar biz frontda, ya'ni frontendda rasmni upload qilsak, inputda albatta uni name degan o'zini parametri bo'ladi. O'sha name'ga, o'sha joyiga image ni yozib qo'yishimiz kerak bo'ladi. O'sha inputda name nima yozgan bo'lsak, bu yerda upload qilishda ham xuddi shuni yozib qo'yishimiz kerak. Hozir biz postmanda test qilib ko'ramiz. Albatta, image nima uchun yozildi desa, xuddi shu inputga qanaqa name berilgan bo'lsa, xuddi shu name xuddi shu yerda bo'lishi kerak ekan. Endi, xo'p. Postmanga o'taman. Getter'ni amalga oshirdik. Endi fayl upload qilish uchun form data'ga o'taman va bu yerda o'taman, ya'ni upload single image yozilgan bo'lsa, bu yerga ham image yozib qo'yamiz. Image yozaman va
Mana bu yerda tekst turgan bo'lsa default holatda faylga o'zgartirib qo'yamiz. Endi nima qilaman? Hop, bo'ldi menimcha. Endi post turini amalga oshiramiz. Bu get bo'lsa, endi post bo'ladi. Qaysi rootga? Ya'ni post bo'lganda single degan root bor ekan. Yozib qo'yaman. Single deyman. Endi hop, bir o'rta image olib ko'ramiz. Upload.png open bunu çakırıp aldık. Yani send kılıp işaret kuramak. Ana error geldi. Hop. Multi error unexpected field. Hop. Ne için error geldi? Unexpected field. Sebebini kuramız. Hop. Serverimiz bir buraya elik. HTTP localhost single image upload.png. Lekin bizga xatolik keldi. Xatolik qayerda ekan? Terminalda yo'q turaman. Terminalda bu yerda ishlatib ko'ramiz. Ya'ni clear qilib npm run dev qilamiz. Bo'ldi, ishga tushdi. Mana. Hop hop hop. Endi postmanga o'tamiz. Bu yerda upload story, unique name, upload multer, storage berdik. Endi post bo'lganda single bo'lganda uploadga image va React'ni title chiqish kerak edi. Hop, HTTP localhost single bo'ldi. Image'ni berdik. Upload.png. Lekin bizga error qaytdi. Multi error, unexpected field. Nima ki bunaqa xato beryapti? Unique name data now virga o'tsak callbackda qaytyapti. Yozdik now. Hop. Multer. Xatolik nimada ekan? App'ga post bo'lganda single'ga upload single image yozdik. Request response console.log request ichidan faylni chiqardik. App listen port xatolik yo'q. Upload.png deya. Forum data HTTP localhost 3000 single root'ga murojaat qilyapmiz. Image. Bunu başka fayl alıp kursak send kılsam yana hatalık biri yaptı. Hop demen yotamız. Unexpected field. Demek hop. Image. App'ga post bo'lganda single'ga bir o'rta post so'rovini amalga oshirib ko'raylik. App nuqta post bo'lganda slash posts bu yerda request response deyman. Response'ga send posts deyman. Endi posts'ga murojaat qilib ko'ramiz. Posts deyman. Hop, endi send qilsam post keldi. Muammo yo'q. Hop, lekin bizni rasmiy profilga o'xshamadi. Hop. Boshqa yerdan HTTP request ochamiz. Hop. Bu yerdan ya'ni bu yerdan URL'ni olaman va bu yerga qo'yaman. HTTP localhost 3000 single edi. Endi nima qilamiz? Hop, body'ga o'taman. Body'ga o'tgandan keyin raw text mas json va form data'ga o'tamiz. Bu yerda image bo'ladi. Image deb yozdik. Endi hop, nima bo'ladi? Textni faylga o'zgartirib qo'yamiz. Ishlash kerak edi. Nimagadir xatolik beryapti. Bir o'rta rasm
hemen image.jpg ve işlet kursa gitme sponsorunu amalga oşuramız. Bana bulmadım. Numada endi işlədi successfully upload etdi. İndi kursam upload pakkan alçama. Bana mənə rəsm özgərgənini kursumuz mümkün ikən. Yəni bu yerdə kursam bir hazır bir tozal yuvarlı klik clear və npm oran dev qılan. Hop, yenə bir ötür rəsm yükləyib quramız. Bunu uçuraman. Select file qılaman və JS hosting deyman. Open qılıb açaman və send qılsam mənə successfully uploaded bulu. Endi görüşüm mümkün. Birinci növbətdə terminalga ötəman. Mənə məndə bir qança rekna faylın içində bir qança məlumatlar keldi. Field name image buldu. Yəni field name deyəni yani, bu yəni qaysı image. Yəni upload single deyəndə mənə bu nəsəni verib yubordum. Çünki image bolsa field name uşa buladı. Endi original name JS hosting.png yani original name rasında asıl nomi. Ondan tashqari encoding bor, meme type bor, destination qayerga upload qilinayotgani, file name bo'lsa, biz file name ni unikalni yasab oldik. Qayerda yasadik? Mana bu yerda callbackda file ichida field name nima ekanligini ko'rdik. Bu image bo'ldi. Bu image qaysi bo'lsa, mana upload singleda image yozganmiz, xuddi shu image keldi, o'sha so'z. Endi unga qo'shilyapti plusdan data ichidan no kelyapti. Yani no degan metod bor. Hozirgacha bo'lgan vaqtni millisekundgacha qaytarib beradi. Uni to stringga o'zgartiryapmiz. Va ko'rishimiz mumkin. Mana mana bu joyda raqamni ko'rishimiz mumkin. Mana shu datadan no dan kelyapti va dash dash bo'lyapti. JS hosting.png bu qaysi desak, bu yerda faylni original name ni ham qo'shib qo'yganmiz unga ikkita dashdan keyin. Va ko'rishimiz mumkin. Biz har doim unikalni rasm uchun nom yozayotgan ekanmiz. Endi ko'rdik upload qilishni. Mana yana birorta rasm upload qilsak bo'ladi. Select file qilaman. Latin Kirill tanlayman. Send ni bo'lsam successfully uploaded. Ko'raman mana Latin Kirill 3-chi rasm ham upload bo'ldi. Xo'p, endi qanday qilib bir nechta rasm upload qilishni ham shu yerda ko'rib o'tib ketamiz. Shu xuddi shu yerda mana bu narsa kerak emas, test uchun edi. Boshqa nimagadir ishlaman. Postmanda. Hop. Endi appga.post bo'lganda slash malta degan robotga murojaat qilganda endi uploadni ichidan nima keladi? Hop. Bir nechta rasm yuklash uchun bizda array bor. Ya'ni array degan metod bor. Uni ichiga endi images deb yozaman va nechta rasm maksimal nechta rasm upload qilish kerak? 4 ta deb yozib qo'yaman va request response keladi. Response keladi bu yerdan ham. Endi console.log deyman. Endi rekna filesni chiqaraman. File emas. Endi yana ishlatib ko'ramiz. Endi route yo'li o'zgardi, single emas, multi bo'ldi. Endi nima qilamiz? Xo'p, multi bo'lgandan keyin, ya'ni maksimal 4 ta rasmgacha upload qilishimiz mumkin ekan. Adashib ketmaslik uchun mana bu rasmlarni o'chirib tashlaymiz. Birdaniga biz hozir 3 ta yoki 4 ta rasm upload qilishni ko'rib chiqamiz. Endi nima qilaman? Ya'ni upload ichidan array degan metodi bor. Bu images nima deysa, bu ham aytib o'tib ketdim. Inputda masalan keladigan nom nima bo'lsa, bu yerga ham shuni yozishimiz kerak. Albatta, frontdan turib inputga ma'lumot yuborganda uni name bilan yuboradi. Ya'ni biz ma'lumotlarni qabul qilganimizda shunga qarab backendda inputni namelarga qarab ma'lumotlarni qabul qilar ekanmiz. Endi, xo'p, images bo'ldi. Nima qilaman? Postmanga o'taman. Bunu o'zgartiraman. Image da endi images bo'ladi. Men 4 ta 5 ta rasm yuklamoqchiman. Buni o'chiraman. Route ni yo'li o'zgardi, oxiri multi bo'ldi. Endi select file qilaman. Endi bitta, 2 ta, mana 4 ta rasm bo'ldi. Open qilsam, boshqa tildan. Xo'p, control ni bosib bitta, 2 ta, 3 ta deyman. Endi open ni bosdim, bo'ldi. 3 ta rasm bo'ldi. Endi send qilsam
Ha, biz response sifatida javob qaytarmadik. Hozir rasm upload bo'ldi, ko'rishimiz mumkin. Buni mana 3 ta rasm, lekin hozir postman qotib qolgani sababi, hozir aytib ketaman. Serverga biz postmandan request borsak, o'zi uni requestiga yarasha biz response jo'natmadik. Shuning uchun response yuborib qo'yishimiz kerak. Mount images uploaded deb yozib qo'yamiz. Hop, boshqasidan buni o'chirib tashlayman. Click file qilaman. 1, 2, 3'te buldu. Open kıldım. Ne kadar fazla. Hop, bitti. 2'te, 3'te. Böldü. Send kılalım. Multi images uploaded diye yazıyor çıktı bana. Statüsü 200 kurşunuz mümkün. Endi tekrar kursa bana kurşunuz mümkün. Böyle 3-4 rasim turgan olsa. Endi 6'da rasim turibdi. Yani yükle kuramız. Hop. 6 tarafın var hazır bizde. Select file kılama. Ahırdan. Bitti. İkide. Bu oldu. İkide yüklemiz. Bitti bir ilham oldu. Başkattan. Select file. Kontrol ile basıp. Bitti. İkide. Bu oldu. Oy. Ne geldir? Bilgilemeye. Bitti. Hop. Bitti. İkide. İkide belirlendi. Send kılama. Bu oldu. Endi 8'de buluş gerek. Bana rasımlar kirli yaptı. Eğer ben maksimalını 10 takılıp koysam. 10 takıca rasım yüklaşım mümkün iken. Tek su kuramız. Hop, bunu uçup da şey hemen. Single file kılama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6'da var. Hemen 6'da bırakmasın. Send kılama. Bana Malta Images uploaded yazıyor çıktı. Bana rasımlar köpek ettik. Görüşümüz mümkün. Bana dostlar, kanda yakalı Malter package yordamda rasımlarını upload kılışını gördük. Elbette rasımlarımız bu hoplagan tıptaki file'ler buluşu mümkün. Bundan taşkarı yine şu narsalarını ayıttık uçum kerek. Uzu 30 minutki yakınlaşı koptu. Daha olası bunu ham 2'de yok 3'de ders kılar ekenimiz. Hazır biz kanaya kılıp bitti. Yok ki bir neşte rasımlarını, yok ki mümolgende faillerini upload kılışını kurup çıktık. Bu fakat yine rasımlarımız hoklagen tipteki hazır faillerini upload kılış hususiyeti ilgi. Select file kılama. Mesela Documents'e kırsam. Bana bu cöyde mesela bunu upload kılmak için bulsam. Bana hazır bunu ham upload kıladı. PDF bulsa ham. Mana oxirida turibdi. Ko'rishimiz mumkin. Chunki biz hech qanaqa filtr qilmaganmiz. Faqatgina PNG yoki JPEG formatda yoki PDF formatdagi fayllarni upload qil deb unga biz aytmaganmiz. U uchun logika yozmadik. Shuning uchun hozir xohlagan dokumentni biz upload qilishimiz mumkin ekan. Xohlasak hozir 1 GB videoni ham upload qilib yuborishimiz mumkin. Chunki biz filtr qo'ymaganmiz. Ya'ni upload qilishda faylni sayziga, o'lchamiga, uni tipiga bu narsalarga hali to'xtalib o'tmadik. Limit qo'ymadik desak ham bo'ladi. Asosiysi filtr qo'yishimiz kerak albatta, chunki masalan saytimizga input qo'yganimizda agar masalan birorta bir fayl upload qilishni agar biz bunga filtrlar qo'ymasak, chunki 1 GB narsani ham yuborishi mumkin yuzlar tomonidan. Bu esa albatta saytni qotib qolishiga yoki serverni tashlab yuborishiga ham shunaqa holatlar ham yuzaga kelishi mumkin ekan. Xudo xohlasa albatta bunga ham alohida bitta dars chiqaramiz. Hozir shunchaki birinchi video darsimizda qanaqa qilib multi yoki single fayllarni upload qilishni batafsil ko'rib chiqdik. Endi dokumentatsiyadan to'liq yaxshi yoritib berilgan mana bu yerda elementlar qo'yishni undan tashqari GitHub sahifasidan ham ko'rishimiz mumkin. Bu yerda qanday qilib errorlarni handle qilishni ham batafsil ko'rsatib o'tgan. Agar shu limitdan oshib ketsa yoki fayl tipi qanaqadir boshqacha bo'lsa, o'shanga ham bu yerda mana errorlarni ko'rsatib o'tgan error handlingda. Xudo xohlasa keyingi darsda ham yana bitta video dars chiqarib ko'rsatib berishga harakat qilaman. Bundan tashqari o'zining GitHub sahifasida ham yaxshigina yoritib bergan tushunarsizlarni.
Xudo xohlasa keyingi darsda shu narsalarni filtr qo'yishni va errorlarni chiqarishni ko'ramiz. Undan keyin frontga frontdan turib, ya'ni qanaqa qilib upload qilishni ham birgalikda ko'rib chiqamiz. Shu bilan darsimiz tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.